Сенатор Фил Уэрлин на мой считады. Джозеф Вилсмейр фильм махсулаты. Роллерде Флориан Стеттер, Маркус Крожер, Лоренцо Волчер, Андреас Тобиас, Карл Маркович, Джуль Ронстед, Вабошкалер. Бастакер Густаво Сантаолало. Тасвирче Питер Вон Халлер. Сценарий муалефлера Рейнхард Клосс, Свен Северин. Режиссер Джозеф Вилсмейр. Бермин 1968 июль ойы. Бірінші сафар. Хот чоқсы. Доломит Альп тоқтызмасы. Райан Холт! 5 метр арқон қалды холос. Хоп, ehtiyot bo'l. Арқон uzunroqni olsang bo'lmasmidi? Uddalaymiz. Ozgina qoldi. Atigi 1-2 metr. Reinhold, arqonim tugadi. Mahkamlagichga yetdim. Shundoq chiqishimga to'g'ri keladi shekilli. Cho'qqimisan, cho'qqi ekan u. Esing joyda mo'zi? Ahmoq. Yiqilib o'lishimga sal qoldi-yu. Tusha olmasdim axir. Yiqilishim mumkin edi-yu. Yiqilmading-ku. Tusha olmasdim deyapman-u. Ilgakni mahkamlab tushsangan bo'lardi. Ahmoqlik bu. Bo'ldi, o'zingni bos. Joningni xatarga qo'yishni nima keragi bor? Unda nega ortimda ergashib kelding? Nima? Sen bildirab oldinga o'tib ketasan-u. Hali men aybdormanmi? Mazzamish. Xo'sh, endi nima qilamiz? Shu paytgacha odam bolasini qo'ldan kelmagan ishni qilamiz. Nanga Parbat. Nanga Parbatga nemis xalqi uchun alohida ahamiyatga ega bo'lib qolgan cho'qqiga uyushtirilgan ekspeditsiya shu yilning 27-iyunida muvaffaqiyatli yakunlandi. Osmonopar ulkan Rupal tog'i tarixda birinchi marta bosib o'tildi. Mening nazoratim ostida eng zo'r guruh amalga oshirdi bu ishni. Afsuski, afsuski, guruhning ba'zi ishtirokchilari tufayli g'alaba bizdan yuz o'girishiga oz qoldi. Ular rahbariyat buyruqlariga bo'ysunishmadi. Alpinistlardan biri o'z boshimchalik qilgani uchun baxtsiz hodisa ro'y berdi.
Himalay tog'lari esa buni kechirmaydi. Tog'da ham shunchalik mas'uliyatsiz bo'ladimi odam? Takabburlik, xudbinlikni qanday oqlash mumkin? Aka-ukalardan biri o'zini bu ahmoqlikdan to'xtatib qolishga urindi. Yolg'on. Uni qutqarib qolish mumkinmi yo yo'qmi? Buni endi bilolmaymiz. Reinhold Messerni bu baxtsiz hodisada aybdor ekani haqida gapirib o'tirmayman. Ammo umrini oxirigacha uning vijdon azobida qiynalishi aniq. Doktor Karl Merrich Herlig Goferning xulosasi safsatadan boshqa narsa emas. Aytingchi, ukangizning o'limiga siz sababchi bo'ldingizmi? O'zingizni aybdor his qilyapsizmi? Javob bering. Günther! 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 Yil may. Vilnius vodiysi, Janubiy Tirol. Tepaga chiqsak zo'r bo'lardi. Ha, faqat chiqishga qiynalamiz-da. Agar ko'rib qolishsa, baloga qolamiz. Bu aniq. Ehtiyot bo'l. Salom taqsir. Reinhold. Günther. Qo'lga tushdinglar-ku zumrashalar. Xo'sh, nima qilyotdinglar bu yerda? Ha? Devorni turishini qarang. Osh pishishga to'g'ri keldi. Günther, sen nima deysan o'zingni oqlash uchun? Bilmadim. Bilmadim? Mustaqil fikri yo'q odam boshqalarga nima qilishni uqtira olmaydi. Qabriston sizlarga sport maydonchasi emas-ku. Marhumlar ruhini hurmat qilmas ekansiz, aqalli tirik odamlarni o'ylasanglar bo'lardi. Hech bo'lmasa ota-onangizga rahmingiz kelsin. Yerda majaqlanib yotgan jasadingizni ko'rish ota-onangizga oson bo'ladimi? Endi yo'qolinglar bu yerdan. Darsdan keyin qolinglar. Sizlar bilan gaplashib olishim kerak. Agar tirmashgin kelayotgan bo'lsa, tirmashaveringlar. Faqat dam olish kunlari bexatar joylarda tirmashinglar, ammo meni ruxsatimsiz bir qadam tashqariga chiqmaysizlar. Yo'q, baribir chiqaveraman. Chiqaveraman. Günther, hovliga chiqib tur. Nega meni aytganimni qilmaydi bularing? Bolalarni o'zini ham fikri bo'lishi kerak emasmi? Yaqinlaringizdan yuz o'girsangiz, yaratgan egam ham sizdan yuz o'giradi. Peshonamda raqib bo'lish bor ekan. Sizlarchi? Kim menga yordam qo'lini cho'zdi? Betob bo'ldim. Sizlarchi? Biror marta meni kelib ko'rdinglarmi? Qamoqda o'tirdim. Pochlikdan, suvsizlikdan sillam quridi. Sizlarchi? Bu azoblardan meni xalos etish uchun nima qildinglar? Iso payg'ambar shunday murojaat qilgan. Garo o'ynaymizmi? Bitta sakrashda chiqib olaman. Qayoqqa? Yaqinlaringizga mehribon bo'lmasangiz. Chiqolmaysan. Aytaymi qanday chiqaman? Bitta oyog'imni anavi tirqishga, ikkinchisini anavi. Yetib olmoqchi bo'lsang tezroq yugur. Hozir yetaman. Yetolmaysan.
Yutqazgan bir hafta botinkalarimizni tozalaydi. Men yutdim. Bo'pti, mayli. Men esa shimoliy cho'qqiga birinchi bo'lib chiqaman. Bir o'zim. Bildingmi? Bir o'zim. Men ham sen bilan. Mish qusan hali. O'zlaricha. Ko'ramiz. Katta bo'lsam tog' yo'lboshchisi bo'laman. Yo'q, alpinist bo'laman. Xuddi Banatsidek. Yo'qki, guldek. Men ham. Shimoliy cho'qqini zabt etaman. Men janubiy cho'qqiga chiqaman. Shimoliy harbiy qoyalardan o'taman. Matrixon shimoliy cho'qqisiga. Nanga Parbatga. Nanga Parbatga. Rupal tog'iga. Himolay tog'lariga. Albatta u yerlarni zabt etaman. Biz uyga sog' omon qaytishni xohlovdik xolos. German Bulga o'xshashni istardik. Nanga Parbat cho'qqisi bizni mahliyo qilib qo'ygandi. Xuddi qo'l yetmas yulduzga intilgandek intilib borardik u tomon. Va bu yo'lda faqat o'z tuyg'ularimizga bo'ysunardik. Biz ham aka-uka, ham do'st, ham hamkor edik. Yak dil bir jamoa edik. Alp tog'lari ikkimizga torlik qildi. Faqat mashaqqatli tog' so'qmoqlarini tanlaganlarnigina dunyo tan olgan. Maqsad cho'qqini zabt etish emas edi. Mashaqqatli xavf-xatarga to'la yo'lni bosib o'tish edi maqsad. Texnik vositalardan imkon qadar kam foydalangan holda ko'tarilishni istardik. Hammasi omadga bog'liq edi. So'nggi lahza hammasini hal qildi. Bir necha soniya avval bari sarobday tuyulardi. Beckenbauer hal qiluvchi zarbani berdi. Ovqat olib keldim. Nahotki. Herli Koferni o'zi taklif qilyaptimi? Nanga Parbat, Himolay, Rupal tog'i. Himolay bilan ishim yo'q meni. Yuk tashiydigan eshak emasman u. Shuncha texnikani sudrab yurgani. Nahotki tushunmasang, axir bu Rupal tog'i-ku. Ha, bilaman, ancha baland. Ha-da, dunyodagi baland tog'lardan. Asosiysi, odam qadami yetmagan. Herli Kofer haqida nima deyishayotganini eshitdingmi? Ha, lekin Nanga Parbatga chiqish uchun kim bilan bo'lsa ham borishga tayyorman. Qancha so'rayapti buning uchun? 3000 marka. O'qishing nima bo'ladi? Bunaqa imkoniyat hayotda bir marta bo'ladi xolos, bormasam gunoh bo'ladi. Alpinist bo'lib pul topishim ham mumkin. Dunyoga mashhur alpinist bo'lsanggina, mashhur bo'lish uchun esa oldin halok bo'lishing kerak. Nanga Parbat, Rupal tog'i. Ha. Lekin menchi? Deyarli chiqibdi. Ko'ra olmayapman. Juda ham balandda shekilli. Nanga Parbat. Xovridan shu tog' tushirish aniq. Yaratgan egam bo'lam sog'-omon bag'rimga qaytib kelsin. Reinholdning chinakam qobiliyati bor ekan. Shunda ham bir o'zi toqqa chiqishi noto'g'ri. Günterni ham bir urinib ko'rishga haqqi bor. Menga qolsa ikkisi ham uyda o'tirgani ma'qul. München, 1969-yil. Bir daqiqa. Ozgina kutishingizga to'g'ri keladi. Rahmat.
Birona mı içesiz mi? Canı bilen, su bersengiz. Aman bo'ling. Reinhold Messnermisiz? Xuddi o'zman, xayrli kun. Tanishganidan xursandman. Willi Merkel amakivachcham bo'ladi. Bir necha yil ilgari u bilan Kampenventning janubiy cho'qqilariga chiqamiz. Taqdirni qarangki, Nanga Parbatni zabt etayotganda g'alabani qo'ldan boy berib qo'ydi. Agar davomchilari hozir ham borligini bilganida edi. Bu safar Rupal tog'i albatta bizga taslim bo'ladi. Uni zabt etishga majburmiz. Nanga Parbat olib ketgan savdoshlarimiz haqi. Bu birinchi ekspeditsiyangiz emas? 7-chisi. Toqqa 4-chi marta chiqishimiz bo'ladi. 2 marta cho'qqiga yeta olganmiz. 1953 yili Bull bilan birga chiqqanmiz. 1962 yili esa Ziegelow bilan. O'tgan yili Rupal tog'idan ko'tarilib, 7100 metr balandlikka chiqdik. U yog'iga ob-havo halol berdi. German Bull. Ha, xuddi o'zi. Qoyilman, yolg'iz chiqqaniga. Guruhidagi o'rtoqlarini yordamisiz chiqqaniga ishonmayman. Himolay tog'lari yolg'iz sayyohlarni yoqtirmaydi. Birontasi xato qilsa, qolganlari qo'llab yuborishadi. Bir tanu bir jon bo'lgan jamoagina Nanga Parbatni zabt eta oladi. Zabt etishni aytmayapman, shunchaki cho'qqiga chiqsam bo'lgani. Ochaver. Kelishingga ishonmadim. Hamma cherkovga ketib bo'ldi. Bilaman. Ketadigan vaqting bo'ldi shekilli. Och buni. Xatni. Ha, ya. Hozir. Günther'ın nomzodini to'liq quvvatlayman, Karl. Erlikoferdami bu? Bu masamcha. Karlga ekspeditsiya uchun yana bir odam kerak ekan. Eng zo'r nomzodlarni tanlab olyapti. Xo'sh, ta'tilga chiqasanmi? Agar meni ekspeditsiyaga olmasa, ishdan bo'shab ketaman. Jon deb boraman. Bayram muborak, Günther. Bayram muborak, Reinhold. Ana shunaqa. Men ham xursandman. Günther, hamisha Reinhold bilan birga bo'l, xo'pmi? Xo'p, oyi. Xayr bo'lam. Ehtiyot bo'linglar. Senga ham tegishli bu gaplarim. Tushundim. Menga qara, Reinhold. Günther'ni sog'-salomat qaytarib olib kelaman deb so'z ber menga. So'z beraman. Nanga Parbatni zabt eta olasizlarmi? Albatta. 1970 yil aprel oyi, Marienplatz, München. Balandligi qancha bu tog'ni? Juda ham baland. Chindan ham o'sha cho'qqiga chiqmoqchimisiz? Bo'lmasamchi. Hammamizning niyatimiz shu. O'zingizni tanishtiring. Janob oliylar o'zlarini xayolan cho'qqidaman deb faraz qilyaptilar shekilli. Bir-biringizga qanday qaraysiz? Do'stmi yoki raqib debmi? Cho'qqini zabt etish uchun o'rtada ishonch va birodarlik bo'lishi shart. Xullas, do'stmi yoki raqibmi? Men ayta qolay, g'alaba bu barcha ishtirokchilarning shaxsiy yutug'i. Shu bilan birga butun jamoaning birgalikda qo'lga kiritgan yutug'i ham. Jamoamizning barcha a'zolari 1934-chi, 1953-chi, 1962-chi yillarda Nanga Parbatni zabt eta olgan do'stlarimizni izdan borishga tayyor. Ammo ekspeditsiya haqida yana 2 og'iz so'z aytay. Safarimiz uchun 130 ming nemis markasi va 9 tonna turli asbob anjom sarf qilindi. Cho'qqiga ko'tarilish yozning eng uzun kuniga, 21 iyunga mo'ljallangan. Sizlarga omad tilayman. Rahmat. Pokiston, 1970 yil.
1970-yil 26-aprel, Rawalpindi, Pokiston. Karl. Tinchlikmi, nima gap? Reysimizni bekor qilishdi. Mehmonxona yuklarini saqlash, barchasi mo'ljaldagidan ko'ra qimmatlashib ketibdi. Pulimiz ham oz qoldi. Afsus. Ishlar pachavadi. Senator Burda shu yerda Rawalpindida ekan. U mashhur jurnal noshiri. Ekspeditsiyamiz haqidagi maqolalarni chop etish huquqini sotib olgan. Bizni bugun kechki ovqatga taklif qildi. Juda soz, xursandman. Ekspeditsiyamizning qanchalar muhimligini unga yana eslatib qo'yish uchun juda zo'r imkoniyat bu. Pul so'rasak bo'larmidi undan? O'zing gaplashib ko'r, qoyil qoldir. Afsuski, meni qo'limdan kelmaydi bu. Betim chidamaydi. Shunaqa. Har holda ziyofatiga borsak zarar qilmaydi. Bo'lmasam-chi, maza qilamiz. Nangi Parbat cho'qqisida so'nggi manzil makonini topganlar xotirasi uchun. Sog'lig'ingiz uchun. Buyuk tog'lar buyuk qurbonlikni talab etadi. Nanga Parbat buni yaqqol misolidir. Ammo qoyil qolish kerak. 1953-yili tog'lar qiroli cho'qqisiga nemis bayrog'i o'rnatildi. Bu bor yo'g'i Avstriyaning Tirol viloyati bayroqchasi edi. Qo'ysangiz-chi. Gapimga ishonavering. Cho'qqini ilk zabt etgan inson avstriyalik German Bull edi. Kechirasiz, bilmabman. Kechqisi yo'q. Men hamisha avstraliyaliklarni nemis xalqining bir qismi deb hisoblaganman. Shuning uchun o'sha ekspeditsiya nemis ekspeditsiyasi edi desak xato bo'lmaydi. Ko'plab vatandoshlarimiz shu tog'larda halok bo'lishdi. Demakki, uning zabt etilishi ham nemis xalqi hisobiga yozilishi kerak. Nanga Parbatda sherb, gurk, hunza kabi mahalliy aholi vakillari nemislar avstraliyaliklar janubiy tirolliklarni qo'shib hisoblagandan ko'ra ko'proq qurbon bo'lgan. Biroq ilk bor shu cho'qqiga chiqishni niyat qilgan, ammo maqsadiga yetolmay vafot etgan inson ingliz Albert Frederick Mameri edi. 30-40-yildagi barcha nemis ekspeditsiyalari muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Chunki harakatlanishi juda og'ir edi. Aksariyati harbiy maqsadlarni, mustabid tuzum o'rnatishni, qurollanish poygasini ko'zlagan. Mo'ljaldan tashqari sarf xarajatlar esa ishni barbod qiladi. 8000 metrlik cho'qqini zabt etish uchun tog'larda bir necha qo'nalg'a qurish kerak. Moddiy ta'minot, intizom zarur. Voh. Birinchi Himalay ekspeditsiyalarida mukammal reja, pishiq puxta tayyorgarlik yo'q edi. Tayyorgarlik va omad. Mana sizga muvaffaqiyat kaliti. Tog'larda hamma narsa bo'lishi mumkin. Izg'irin, jazirama, qor, shamol, ko'chki. Shularning birontasi olamshumul rejalarimizni barbod qilishga qodir. Ha, Mamerini zarur anjomlari yo'q edi. Ammo har holda nima qilayotganini bilardi. Aytganday, Bul ham bilgan. Rahbariyatning buyrug'iga qaramay, Bul baribir cho'qqiga ko'tarilgan. Boshqa bunday imkon bo'lmasligini bilgan. 41 soat o'tib, chalajon muz qotgan holda qo'nalg'iga qaytib kelgan, ammo hali hanuz imkonsiz deb kelinadigan ishni uddalay olgan. Biroq Rupal tog'i bo'ylab yo'nalishni o'tib bo'lmas deb hisoblagan u. Har holda tavakkal qilgan. Rupal tog'i bo'ylab chiqishning murakkabligi nimada? Eyger cho'qqisini o'z ko'zingiz bilan ko'rganmisiz kech? Rupal tog'i undan 3 baravar baland. 3ta ekspeditsiyaning birontasi ham 1 kilometrdan ortiq balandlikka chiqa olmagan. U yerda ob-havo juda yomon. Hammollar zo'rg'a tog'ning o'rtasigacha chiqishadi. U yoqqa alpinistlar ham anjomlarini o'zi ko'tarib chiqish kerak. Ammo eng qiyini yuqorida, ajal hududi deb ataladigan yerda boshlanadi. Havo yetishmaydi, tana qotib qoladi. Hal qiluvchi hudud bu. Kim uni zabt etsa aniq cho'qqiga chiqa oladi. Ammo rostdan ham shundaymi yo'qmi, faqat yuqoriga chiqqach bilamiz.
Bir savolimga javob bersangiz, hech qachon yerga qaytib tusha olmasligingizni bilgan holda sayyoramizdagi eng baland cho'qqiga chiqarmidingiz? Vatan uchun, shon-shuhrat uchun, sharaf uchun, iltimos, yosh do'stimizni o'ziga qo'yib beraylik javobni. Rassom nega rasm chizadi? Kechirasiz-u, biroq alpinist rassom emas, ammo o'zini chinakam ijodkordek ko'radi. O'z homiyiga o'xshab, u ham xudbin. Agar rasm sotilsa, ikkovi ham foyda ko'radi. 1970-yil 9-may, Pokiston, Gilgit hududiga parvoz. Endi seni ko'rgani ko'zi yo'q Karlni. Rahmat desin menga. Burda unga to'liq sharoit yaratib berdi. Endi sen oldingda o'zini aybdordek his qiladi. Ana nanga. Axir bu nanga-ku. Uni boshqacha tasavvur qilgandim. Yetishib yuringlar, olg'a yigitlar. Ortda qolmanglar, olg'a. Ilon izi yo'lni yomon ko'raman. O'ylama buni. Agar tarqalishib ketsak, Karlning yuragi yomon bo'lib qolar. Tuzukmisizlar? Asosiy qarorgoh, balandlik 3650 metr. Yil 6-iyun, balandlik 6600 metr. Tog'da 1-chi, 2-chi, 3-chi qo'nalg'alar tiklandi. Bu safar albatta o'talaymiz. Ob-havo ma'lumotini oldik. Shamol yo'nalishi keskin o'zgarishi mumkin. Qaytganlari ma'qul. Jin ursin. Yo'ntar ehtiyot bo'l, qor ko'chishi mumkin. Reinhold, tez orqaga qayt. Reinhold! Meni eshityapsizlarmi? Javob bering, eshityapsizlarmi? Ortga qaytinglar. Qaytaraman, pastga qaytinglar. Pastga qaytinglar. Bo'laqa. Tuzukmisizlar? Iltimos javob beringlar. 1970-yil 8-iyun, 3-chi qo'nalg'a, balandlik 5900 metr. Hammaga salom. Mana bir oydirki Nanga Parbat cho'qqisiga chiqishga harakat qilyapmiz. 3ta oraliq qo'nalg'i o'rnatdik. Yaqin 2 kun bo'ron tinmaydiganga o'xshaydi.
ulkan qor uyumi ostidamiz. Lekin hammamiz sog' omonmiz. Oziq-ovqat yana 3 kunga yetadi. Rahbariyat pastga tushishimizni buyuryapti. Ammo biz qaytmay, cho'qqiga ko'tarilish fikrida qat'iy turibmiz. Kunduzi havo 20 daraja iliq, kechalari esa 30 daraja sovuq. Alpinistlar tong sahardan to tungacha Nanga parbatga chiqish uchun tirmashib yotishibdi. Kun bo'yi qor ko'chmoqda. Kecha bilan kunduzni farqlay bo'lmay qoldi. Vaqt o'tishi sekinlashganday. 2 hafta avval juda muhim tuyulgan narsalar endi mutlaqo ahamiyatini yo'qotgan. Ammo shunga qaramay o'zimizni bexatar his qilmoqdamiz. Ob-havo yaxshilanishidan umidvormiz. Xayolimiz hamon cho'qqida. Farzandlaringiz Günter va Reinhold. Tog' bizlarni ham jihat qildi. Hammamiz yakdil bo'lib qoldik. Bir-birimizni so'zsiz tushunardik. Baribir qolishga qaror qildinglarmi? Hammasini tushuntirdik-ku axir. Xo'sh, nima qilmoqchisizlar bu yerda, bunaqa ob-havo sharoitida? Anjomlarimiz joyida. Yana nima muammo? Shunday bo'ldilaringmi? Buyrug'imni so'zsiz bajarishlaring kerak, bu yerda men rahbarman. Men. Shuncha harakat behuda ketmasin. Men nima deding? Bu yog'i bilan ishlaring bo'lmasin. Ekspeditsiya muvaffaqiyati rahbariyat buyrug'ini so'zsiz bajarilishiga bog'liq. O'z boshimchalikni bas qilinglar. Bittasi kamlik qilyotdi o'zi. Endi ikkinchisi chiqibdi. Alohida qilib qo'yish kerak edi sizlarni. Essiz. Bir qaragina, Felix kelyapti. Bu yerda tartib o'rnatadi u. Xo'sh. Karldan. Cho'qqiga chiqish rejasi. Qaray-a, rejamiz ham bor endi. Ko'raylik-chi. Ko'ringlar, ko'ringlar. Avzoyi buzug'i juda. Nimasini aytasan? Buni qara. Men, Werner va Gans birgalikda Merkel bilan Rinni himoyalab turishimiz kerakmish. Bilaman, siqilma. Siqilma? 3 kun ajal hududida turib berish cho'qqiga chiqishdan ham og'irroq-ku bu. Tupurdim. Alpinizmda hech vaqoni tushunmaydi u. Nega gapiga quloq solishim kerak ekan? Bizlarni ajratib tashlamoqchi. Mayli. Xo'sh, nima qilamiz? Tushamiz. Baribir ob-havo o'nglanmaydi. La'nati lo'lilar. Men pastga tushinglar deb buyursam, ular tepaga chiqib ketadi. Cho'qqiga chiqinglar deb buyursam, pastga tushadi. O'z boshimchalar. Vaqtimiz behuda ketadi bunaqada. 6 haftadan beri shu yerdamiz. Ammo qilt etib siljiganimiz yo'q. Nimanidir kutganimiz kutgan. Azizim. Hamma ishni to'g'ri qilyapsan. Cho'qqi zabt etilgan. Gap murakkab yo'nalish haqida ketyapti. Nima qipti? Belgilangan vaqtdan chiqib ketyapmiz. Xo'sh, nima deysizlar? Karl bunga yo'l qo'ymaydi. Aslo. Diamir qiyaligi bo'ylab tushish muqarrar ajal degani. Nima, hech kim Nanga parbatga chiqishni istamaydimi? Bu nima deganing? Nima? Jinni bo'pmizmi? Ob-havo ma'lumotini o'qimadingmi deyman? Rupal tog'iga hech qachon tirmashib ko'rmagan bo'lsang. Xo'sh, yigitlar. Pivodan qoldimi? Yaxshi. Ob-havo qalay? Afsuski, o'zgarish yo'q. Jinursan. 1953 yil ham ana shunday halokat yoqasida edik. Bo'l.
Bu haliyam ko'z oldimdan ketmaydi. Juda ustalik bilan yo'l ochib borardi. Zavq, g'ayrat, shijoat bilan. Bu dunyoda endi uni hech nima ushlab tura olmaydiganday. Kech bo'lib qoldi. Mayli, bir aylanib kelay. Xayr. Karl vaziyatni yumshatishni biladi. Karlning o'z bilarmonligi bir kun boshiga balo bo'ladi. 1953 yili Bull Karlning buyrug'iga bo'ysunmay cho'qqiga ko'tarilgan. Karl buning uchun hech qachon uni kechirmaydi. Jamoaning yutug'i emas edi bu. Shuning uchun ham Karl qoyaning o'shanda zabt etilishini o'z g'alabasi deb hisoblay olmaydi. Qo'ysang-chi, Reinhold, agar Karl bo'lmaganda hozir bu yerda o'tirmasdik. Men balki sizlardek usta emasdirman, ammo har qanday ekspeditsiyada bir rahbar bo'lishi kerak. Namuncha Karlni yonini olib qoldi. Felix sodiq askar. Cho'qqiga chiqishga eng birinchi da'vogar uning o'zi. Birinchi bo'lib chiqishi uchun esa Karl kerak. Hammamiz ham birinchi bo'lishni xohlaymiz. Ikkinchini hech kim eslamaydi. Nimani kutyapmiz o'zi? Yalpayib yotganimiz bilan cho'qqi oldimizga kelib qolmaydi-yu. To'g'ri aytasan. Rostdan ham o'tirib qoldik bu yerda. Reinhold. O'tir. Rahmat. Amaki vachamdan kelgan oxirgi xat. O'limidan sal avval yozgan. O'shanda o'zimga so'z bergandim. Bir kun albatta Nanga Parbatga ekspeditsiya uyushtiraman deb. Bu 7-chi ekspeditsiya. Yana qancha vaqtimiz bor, Karl? Ruxsatnoma 7 iyul kuni tugaydi. Yana bir bor urinib ko'rmoqchiman. Günter bilan 3-chi qo'nalg'agacha chiqa olamiz. Agar ob-havo yaxshi bo'lsa, cho'qqiga chiqamiz. Yo'qsa, pastga tushamiz. Qachon? Bugun. Yaxshi. Mayli. Xo'sh, gapingni eshitdimi? O'ziga ham g'alaba kerak. Vaqt esa kam. Felix rosa quturadigan bo'ldi. Ertaga ertalab Felix bilan Peter ortimizdan borishadi. Karl doim ehtiyotini qiladi. Kameraga qaraymiz. Jilmaying. Mana tagiga oldi. Yil 18-iyun. Günter. Omadimiz keldi. Havo ochilyapti. Va nihoyat havo ochildi. Quyosh chiqdi. Kun tiniq. Tinim bilmay yangi-yangi qo'nalg'alar tikrayapmiz. Reinhold. Bilasanmi, Felix bilan Peter shoshilsa bo'larkan. Musobaqa boshlandi. Qadam-baqadam, santimetrlab Nanga Parbat cho'qqisi sari ildamlayapmiz. Xo'sh, qani olg'a. Yana bir intilish.
1970-yil 23-iyun. Balandlik 6300 metr. Barcha qo'nalg'alar egasini topdi. Alpinistlar o'sha yerda tunashdi. Men tuzgan reja ish berishi aniq. Reinhold. Shoshma. Yozib bo'ldingmi? Aytaver. Reinhold, Peter yoki Felix cho'qqini zabt etishi mumkin. Günter bilan Gerhardga sheriklarni bexatar pastga tushishlarini ta'minlash vazifasi topshirildi. 1970-yil 26-iyun, 4-qo'nalg'a, balandlik 6600 metr. Yo hozir yo hech qachon. Tez orada musson mavsumi boshlanadi. Ana o'shanda kech bo'ladi. German Gans va boshqalar qolgan anjomlarni olib chiqishi kerak. Menimcha arqonlarimiz yetmaydi. Xavotir olma. To'rtinchi qo'nalg'a gapiradi. Asosiy qarorgoh, javob bering. Asosiy qarorgoh eshitadi. Soat sayin bulut tobora yaqinlashib kelmoqda. Aha, bilaman. Ortiq cho'zmaymiz. Bugun kechqurun 5-chi qo'nalg'aga yetib olmoqchimiz. Ob-havo yaxshi bo'lib tursa, cho'qqini ostiga o'rnashamiz. Agar yomonlashsa, bir o'zim boraman. Cho'qqiga chiqmaguncha qo'ymayman. Yo, aslo. Birinchi rejaga amal qilamiz. Axir kelishgandik-ku. Aks holda boshqa imkoniyatimiz bo'lmaydi. Aloqa tugadi. Qabul. Qabul. Reinhold, yuragimni siqmasang-chi. Yuqorida radio aloqa bo'lmaydi. Ob-havo ma'lumotini signal raketalari orqali xabar qilasan. Qizil, havo ayniyapti degani. Ko'k, hammasi joyida degani. Qabul. Ma'qul. Tushundim. Tushundim. Qizil raketa otilsa, bir o'zim chiqaman. Aloqa tugadi. Omadlaringni bersin. Sizlarni duo qilib turaman. Aloqa tugadi. Bunday rejang yo'q edi-ku. G'oliblarni sud qilishmaydi. Qizil. Hech qisi yo'q. Davom etamiz. Qizil signal raketasini otarkanmiz, xavotir bilan toqqa qaraymiz. Havo aynishini bildiruvchi shartli belgi edi bu. Soat 21:30, 5-chi qo'nalg'a, balandlik 7350 metr. Yarim kechasi chiqaman. Kechgacha qaytib kelishga harakat qilaman. Sizlarning vazifangiz atrofni kuzatib, meni kelishimni kutish. Arqonimiz atigi 200 metr-ku. Unday bo'lsa, arqonni kesinglar-da, yo'nalishni eng qiyin joylarga o'rnatinglar. Nazarimda alpinistlar otilgan raketa rangini yaxshi farqlay olishmagan ko'rinadi. Nima gap? Nega yozmayapsan? Raketa rangini yaxshi farqlay olishmagan ko'rinadi. Shu shamollash yetmay turdi menga. Agar tez tuzalmasam, asosiy qarorgohga qaytishga to'g'ri keladi. Bu yerlarda har kimning o'z rejasi bor. Ehtimol shundoq ham qaltis qadam qo'yib bo'lgandirmiz. Bobil minorasini eslatmayaptimi bu? Ertaga ertalabgacha cho'qqiga chiqish jarayoni haqida biron ma'lumot berish imkoni yo'q. Bir 1970-yil 27-iyun, tongi soat 3.
Tongi soat 5, balandlik 7500 metr. Bunaqangi ob-havoda Reinhold albatta cho'qqiga chiqa olishi kerak. Biz esa tushishiga yordamlashib boramiz. Nima balo dahmaza bu? Bo'ldi, jonimga tegdi. Bekorga vaqtni ketkazyapmiz. Bo'ldi, Reinhold'ni ortidan boramiz. Jinni bo'ldingmi? Reinhold bir necha soatga ilgarilab ketgan u. Hammasi joyida bo'ladi. Izma-iz ortidan boramiz. Arqonlarni o'rnatib chiqishimiz kerak. Günter ularni umidi bizdan. Buning ustiga tomog'im og'riyapti. Zo'rg'a nafas olyapman. Chiqasanmi yo'qmi? Juda ham xatarli bu. Ovqatimiz ham, yopinchig'imiz ham yo'q. Günter! Jinnilik qilma! Günter! Bo'ldi qil! Soat kunduz 11, balandlik 7800 metr. Bu safar albatta uddalaymiz. To'rt soat. To'rt soatda 600 metr. Shunday balandlikda ya. Nima, jinni bo'ldingmi? Nimasi yoqmayapti senga? Ha? Hech bo'lmasa arqon olganmisan? Arqonni o'rnatdinglarmi? Endi boshlovdik. Ger qirqani. Qonalg'aga qaytdi. Tomoq og'ri. Xo'sh. Endi nima qilamiz? Men tayyorman. Jinni bo'lib qoldingmi? Axir kelishgandik-ku. Havo aynisa bir o'zim chiqaman devdim-u. Nahotki gapimni tushunmading, Günter. Tezroq ortga qayt. Seni rejang edi. O'zing telbalarchi yuqoriga intilyapsan. Men nima pastda hammollik qilayman, ha? Bunday kelishmagandek axir. Eshit endi. Orzuimni o'g'irlayapsan, indamay qarab o'tir deb buyurmoqchimisan? Agar hozir chiqadigan bo'lsak, cho'qqini tepasida tunashimizga to'g'ri keladi. Asbob anjomsiz. Buni ustiga arqoning ham yo'q. Qanday qilib pastga tushmoqchisan? To'g'ri, xato qildim. Endi ko'ngling to'ldimi? Qachon arqonimiz tugashini nima farqi bor? Biron nima o'zgaradimi shu bilan? Usiz ham bemalol uddalaymiz. Bu yoq ozgina qoldi. Axir qil ustida turibsan-ku, Günter. Hammasi joyida. Uddalayman. O'zingga qara. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Unutmaganmiding? Esimda. Ketdik. Ozgina qoldi.
Soat 17. Nanga Parbat cho'qqisi. Balandlik 8125 metr. Mayli, vaqtimiz oz. Tushish kerak. Ketdik. Nanga Parbat cho'qqisiga chiqqanimizdan so'ng yillar o'tib o'ylab ko'rsam, ko'p kulfatlarimiz cho'qqini qo'rqitib turgan ma'butlar qarg'ish tufayli bo'lganga o'xshaydi. Kashmir tog'larining muqaddas daxlsizligiga tajovuz etgani uchun insonlardan qasos olayotganda edi ma'butlar. Soat 18:00. Reinhold, to'xta. Qalaysan? Charchadim. Boshqa yura olmayman. Bardam bo'l. Yurishimiz kerak. Tezroq tushaylik, kech kirib qoldi. Bu yerdan baribir tusha olmaymiz. Chiqqan joyimizga qaytishimizga to'g'ri keladi. Qo'nalg'i tomonga tushamiz. Urinib ko'raylikchi. Peter va Felix kechasiyoq cho'q tomon ketishgandi. Merkel tushpastagi qonalg'adan boshlandi qoyani zabt etish. Aka-uka Messnerlarning taqdiridan juda xavotirdamiz. Günter yorida hech qanday asbob anjomsiz akasining ortidan ketdi. Ular bilan aloqa yo'q. Hali ham yuryapti soatim. Kechasi maxsus asbob anjomsiz tirik qolishning imkoni yo'q hisob. Pana joy topish kerak. Qayerdan? Soat 24:00. Merkel supasi. Balandlik 7800 metr. Bu yoqqa. Tezroq. Pana joy kerak. Jim bo'lsang-chi, esingni yeb qo'yibsan. Pana joy kerak. Barmog'ingni sezyapsanmi? Bilmasam. Qimirlatib ko'rchi. Barmog'ingni qimirlat. Hech nimani sezmayapman. O'lib ketamiz. O'chir ovozingni. O'lmaymiz. Ishondim juda. 2 soatdan keyin tong otadi, Günter. Xavotir olma. Nima qilishni biladi ular. Bir 1970-yil, 28-iyun.
Günter. Günter. Men qonalg'aga tushishga urinib ko'raman. Bu yerdamiz. Ular kelishyapti, Günter. Peter, kimdir baqirayotganga o'xshaydi. Nima jinni bo'ldingmi? Biz bu yerdamiz. Felix, yuqoridamiz. Felix. Biz bu yerdamiz. Bizni cho'qqida kutinglar. Tushundim. Pastga tusha olmaymiz. Arqonimiz yo'q. Arqonimiz yo'q. Bir ilojini toparmiz. Ancha qiyinga o'xshaydi. Boshimiz qotgan edi. Felix yuqoriga chiqa olmasdi, biz esa pastga tusha olmasdik. Cho'qqa omon qolishimizga imkon bermasdi. Pastga tushishga urinish esa o'lim bilan barobar edi. O'zim bir qarorga kelishim kerak edi. Tuzukmisizlar? Ha! Hammasi joyida. Endi nima qilmoqchisizlar? Tushishga urinib ko'ramiz. O'zimiz tushishga urinib ko'ramiz. O'zimiz tushishimizga to'g'ri keladi. O'zimiz. Yo'q. Boshqa yo'li yo'qmi? Muzlab qotib qoldim. Ikkinchi kechani ko'tara olmasam kerak bu yer. Biz uddalaymiz, Günter. Men birinchi tushaman. Tuzukroq yo'l topishga harakat qilaman. Reinhold. Bir o'zimni qoldirma. Qoldirmayman. Ajal hududida 2 kun qolib ketgan qahramonlarimiz Ziamirning o'rganilmagan soqmoqlariga qadam qo'ydilar. Rostin aytganda, narigi dunyoga ravona bo'lishlariga oz qolgandi. Ziamir cho'qqisi, soat 11:00. Uddalaymiz. Ortimdan qolma. Soat 16:00. Cho'qqini zabt etdik.
Qara, bu Messnerlarning narsasi yo'q. Messnerlar abadiy uyquga ketdi. Yaratganning huzuriga ravona bo'lishdi. Guruhdan ajralib qolishgandi. Peter, bu cho'qqini ham zabt etdik. Bu cho'qqini zabt etdik. Bu yerdan hech nimani ko'ra olmaymiz. Baribir yuqoriga chiqishimizga to'g'ri keldi. Jar yoqasida turgandik o'shanda. Ajal hududida. Qiyin ahvolga tushib qolgandik. Maxsus asbob anjomlarsiz shu cho'qqiga chiqishga qaror qilganimizda o'zimizni o'limga mahkum qilib bo'lgan ekanmiz. Shunga qaramay omon qolish uchun jon jahdimiz bilan kurashardik. Meni qo'rquv hissi chulg'ab olgandi. Orqaga qaytish kerak. Qo'lingdan keladi bu. Jin do'san. Hech nima ko'rinmayapti. Necha kundan beri xabar yo'q ulardan. Ular halok bo'lishgan. Tog'lar orasida uxlab qolishgan. Bu tog' doim sergak turadi. Qol, Günter, tezroq. Yoqsa ketib qoladi u. Kim? Uni yo'qotmasligimiz kerak. Yura qol, bo'shashma. Tuzukmisan? Qo'lqopingga nima qildi? İç. Birontasi yo'lni bilishi kerak. Bizni topishadi. Bizni albatta topishadi. Mana ko'rasan. Kim? Bilmasam. Alaxsirayapsanmi? Yo'q. Ko'rdim uni. Biz shu yerda turib kutsak bo'lmaydimi yordamni? Ozgina dam olay.
1970-yil 29-iyun. Balandlik 6500 metr. Günter, qor ko'chkisi bizni ko'mib qo'yadi. Tiriklayin. Tong otguncha tushishimiz kerak. Pastga. Xayriyati. Ehtiyot bo'l. Qor ko'chkisi. Yur. Tuzukmisan? Yo'q. Hech qayering lat yemadimi? Tura olasanmi? Günter. Bo'l, tur. Yotma. Bo'la qol. Tusha olamiz. Reinhold. Qop ketma, yur. Hozir chapga burilamiz. Thank you.
Günter. Günter, nega kelmayapti u? Günter. Soat 17:00. 4-chi qonalg'i. Reinhold, Günter, kelyapsizlarmi? Xo'sh, qalay? Reinhold bilan Günter qani? Tepada qolishdi. Va nihoyat yangilik bor. Peter va Felixdan iborat alpinistlar guruhi cho'qini zabt etib 4-chi qonalg'aga eson omon yetib keldi. Günter! Aka-uka Messnerlarning belgilangan yo'nalishdan chetga chiqib, bedarak yo'qolgani Nanga parbatni zabt etishimiz quvonchini so'ndirib qo'ydi. Günter! Vakolatli tashkilotlar tergov olib bormoqda. Günter! Boshqa qurbonlar bo'lmasligi uchun zimmamga yuklangan vakolatdan foydalanib Günter! Günter! Barcha qidiruv ishlarini to'xtatishni beraman. Ekspeditsiya o'z maqsadiga erishdi. Barcha shaxsiy tarkibga, asosiy qarorgohga qaytishni buyuraman. Jin ursin. Yil 30-iyun. Diamir tog'i. Felix, ular qaytishdi. Xudoga shukr, qaytishdi. Barakalli yigitlar. Qayerni bosish kerak? Mana bu yerni. Sizlar bilan faxrlanaman. Thank you.
Messnerlar chodir qo'nalg'ani tark etgach baribir cho'qqiga chiqa olishmadi. Izi ham ko'rinmadimi? Uzoqqa ketib qolishganmikin? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. 125 ga 75. Hammasi joyida. Yotib dam olishingiz kerak. Zabt etildi, ammo qurbonlar bor. Uyga qaytamiz. Ularni tashlab keta olmaymiz axir. Bu yerda boshqa qiladigan ishimiz qolmadi. Men qon olib uni tahlilini ko'rishim kerak. Buyrug'imga shubha bilan qaraydiganlar menga hurmatsizlik qilgan bo'ladi. Yil 1 iyul. Nanga Parbat. Nanga Parbat. Ishni istamayman. Men o'lmayman. O'lishim mumkin emas. Ukamni qidirib topishim kerak. Ukangni eson-omon uyga qaytarib olib kelishga so'z ber. Yil 2 iyul. Nima gap, Karl? Reinhold bilan Günther. Ular Diamir qoyasi bo'ylab tushishga harakat qilishgandir. Bo'lishi mumkin emas. Qayoqdan kallanga bunday fikr kelib qoldi. Reinhold bir marta shunday degandi. Qachon aytgandi? Shu yerda, qarorgohdaligimizda. Alaq surayotganingda xayolingga kelib qolgandir. Ammo ularni tashlab keta olmaymiz. Thank you.
Rahmat. Bir 1970-yil 3-iyul. Barakalla, rahmat. Rahmat. Tashakkur. Xudo o'z panohida asrasin sizni. Rahmat. Rahmat. Keling, kapitan. Yaqinroq turinglar. Hamma birga. Nanga barbar. Assalomu alaykum. Afsuski ko'prik buzuq. Ehtiyot bo'l. Qani, ko'tardik. Ehtiyot bo'l. Qani tura qol. O'zing yurchi. Yura qol, yur. Yur. To'xta!
Qayerdan kelyapsan? Nanga parbatda 2 kishi halok bo'pti deb eshitdim. O'shalarning bittasi menman. To'xta. Axir bu Reinhold-ku. To'xtanglar, to'xtanglar. Reinhold. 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 Günther, xayriyat tilak ekansan. Bo'ldi, tinchlan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qayerda edinglar? Hozir eng muhimi bu emas. O'zingni o'yla. Doruqtini bering, tezroq. Ukamsiz hech qayoqqa ketmayman. Hammasi joyida bo'ladi. Tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qadrli tinglovchilar, shoshilinch xabar munosabati bilan eshitirishimizni to'xtatamiz. Bugun doktor Karl Herlik Koffer rahbarligidagi nemis alpinistlari ekspeditsiyasi Nanga Parbat cho'qqisini zabt etgani haqida xabar oldik. Afsuski, ekspeditsiya a'zolaridan birining halok bo'lgani bu xushxabar quvonchiga soya solmoqda. Halok bo'lgan alpinistning shaxsi aniqlanmoqda. Günther, to'liqroq ma'lumot olishimiz bilan sizlarni qaranglar. Morenkov. Ukang o'sha yerda halok bo'lgan. Agar men o'shanda yoningda bo'lganimda albatta. Kichiklarni qismati shuda. Kattalarni soyasida qolib ketadi. Oyog'imni kesmanglar. Oyog'imni kesmanglar. Juda mashhur bo'lib ketdingiz. Mana, qarang. Ko'ryapsizmi? Parvardigorni yo'llari ko'p. Ammo kimlardir tog' so'qmoqlarini tanlaydi. Kimlardir uyiga qaytadi. Kimlardir halok bo'ladi. Ammo biz qayerga bormaylik. Nimaiki qilmaylik. Har bir ishimiz uchun javobgarmiz. O'zimiz va boshqalar uchun mas'ulmiz. Kimki ana shu mas'uliyat va javobgarlikni pisand etmasa, bu xatoning bor uqubati uning zimmasiga tushadi. Gunoh ham uning bo'ynida bo'ladi. Shu gunoh qalbga qo'rquv soladi. Agar qo'rquv kuchaysa, najot yo'lini izlab qoladi odam. Karl ham, Felix ham xotira marosimiga kelishmadi. Karl uchun Nanga Parbat butun hayot yo'lini belgilab bergan cho'qqi bo'lib qoladi hamisha. Ammo Nanga Parbat bor yo'g'i bir tog' xolos. Geologik tuzilma. His tuyg'u esa insonga xos.
1978 yili ana shu cho'qqiga bir o'zi, sheriklarsiz, asbob anjomsiz ko'tarildi. Karl Herlingkofer umrining oxirigacha Himolay ekspeditsiyalariga rahbarlik qildi. U baribir Reinhold Messner bilan yarashib keta olmadi. Germaniyaning eng yaxshi alpinistlaridan biri Peter Schulz Mont Blanc tog'idan qulab halok bo'ldi. Bir necha yil o'tgach, Felix Kühn o'z joniga suiqasd qildi. Yili Nanga Parbat muzliklari Günter Messner ruhiga rahim qildi shekilli. Uning jasadi Diamir qoyalaridan, dengiz sathidan 4300 metr balandlikdan topildi.